Assalomu alaykum. Mashhurlar hayotida Instagram yangiliklari. O'zbek shou biznesi vakillari 25 avgust kuni 73 yoshida vafot etgan taniqli aktrisa Dilbar Ikromovani xotirlashdi. Joyingiz jannatda bo'lsin ustoz deb yozdi Alisher Fayz aktrisa bilan konsertida tushgan suratini sahifaga joylab. Rano Shodiyeva Chimildiq filmidan lavha aks etgan suratlari bilan bo'lisharkan aktrisaning oxirati obod bo'lishini tiladi. Dilbar Ikromova Mavluda Asalxo'jayevaning ham eng sevgan aktrisasi edi. Barchamizning qalbimizdan joy olgan sotdi endi yo'q deydi. Afsus va nadomat bilan aktyor Erkin Komilov. Tohir Saidov ham marhumani iliq so'zlar bilan yodga oldi. Aktrisa va dizayner Shahzoda Muhammedova ayrim xonanda dugonalarining g'iybatlaridan dili og'riganini yozib qoldirdi. Botir Qodirov va Bravochi Shahlo Samarqand viloyatining Urgut tumanidagi to'yda uchrashib qoldi. Hayot kuchli ayol bo'lishga majbur qiladi deb yozdi Munisa Rizayeva. Taniqli turk aktrisasi Neslihan Atagul followerlariga yangi surat bilan ko'rinish berdi. Xonanda Shirin va uning turmush o'rtog'i Shahlo Ahmedova opasi Lola Ahmedova bilan fotosessiya uyushtirdi. Bugungi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Videoyimiz yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizdan esa uzoqlashmang.